alaykum, aziz tinglovchilar. Bugun biz umumiy o'rta ta'limning jismoniy tarbiya fani milliy o'quv dasturining yaratilishi bo'yicha qisqa ma'lumot berib o'tamiz. Milliy o'quv dasturining ishlab chiqishi bosqichma-bosqich amalga oshirilgan. Birinchi navbatda milliy o'quv dasturini ishlab chiqish jarayonida xorijiy tajriba o'rganilgan. Xorijiy tajriba asosida ko'plab davlatlar, AQSh davlati, Koreya, Estoniya, Finlandiya va shu kabi davlatlarning jismoniy tarbiya fanida o'qitilishi bo'yicha ko'plab ma'lumotlarga ega bo'lib, shu orqali ko'plab o'zgartirishlar kiritilgan. Ikkinchi, fan yo'nalishi bo'yicha milliy o'quv dasturining davlat ta'lim standarti qayta ko'rib chiqilgan. Bundan tashqari, bitiruvchilarga qo'yilgan talablar ishlab chiqilgan. Bu talablar asosida o'quvchilar jismoniy tarbiya jarayonida qanday mashqlarni o'rgangan bo'lsa, o'sha mashqlarni o'quv jarayoni yakunida erishgan mashqlarni orqali namoyon qila oladi. Shu jumladan jismoniy tarbiya milliy o'quv dasturini bosqichma-bosqich amalga oshirish ishlari natijasida milliy o'quv dasturi vujudga keldi. Milliy o'quv dasturi quyidagi tarkibdan iborat. Birinchisi, milliy o'quv dasturining tarkibida kirish, milliy o'quv dasturi, amaliy fanlar va milliy o'quv dasturining afzalliklari, jismoniy tarbiya fanining o'qitish konsepsiyasi, bitiruvchilarga qo'yilgan talablar va baholash mezonlari qayta ko'rib takomillashtirildi. Amaliy fanlar bloki tarkibiga kiruvchi fanlar bular jismoniy tarbiya, musiqa madaniyati, texnologiya, chaqiruvga qadar boshlang'ich tayyorgarlik va jismoniy tarbiya fanlari kiradi. Amaliy fanlar tarkibiga musiqa madaniyati, tasviriy san'at, chizmachilik, texnologiya, chaqiruvga qadar boshlang'ich tayyorgarlik va jismoniy tarbiya fanlari kiradi. Milliy dasturning afzalliklari shundan iboratki, mavzular kesimida o'quvchilar ketma-ket har bir mashqning bajarilish taktikasi, texnikasi va bundan tashqari har bir mashqning bajarish uslublarini o'rganadilar. O'quvchilarning jismoniy tayyorgarlik darajalarida qo'yilgan talablar sinflar kesimida berilgan. O'quv faoliyati natijalariga qo'yilgan malaka talablar har bir sinflar uchun alohida ishlab chiqilgan. Shuningdek, o'quvchi har bir amaliy mashg'ulot jarayonida jismoniy ko'nikmalarni rivojlantirish imkonini beruvchi ilg'or metodlardan foydalaniladilar. Milliy baholash tizimi yaratilganligi bois milliy baholash tizimi orqali baholanadilar. Jismoniy tarbiya fanining o'qitish konsepsiyasi quyidagi boblardan iborat. Birinchisi, umumiy qoida. Ikkinchisi, konsepsiyaning maqsad va vazifalari. Uchinchisi, jismoniy tarbiya fanini o'qitishning joriy holati va mavjud muammolar. To'rtinchisi, jismoniy tarbiya fanining maqsad va vazifalari va oxirgisi, konsepsiyaning amalga oshirish mexanizmi to'liq yoritilgan. Davlat ta'lim standarti quyidagi tarkibdan iborat. Fanlar aro konsepsiya ishlab chiqilganligi, tayanch kompetensiyalar takomillashtirilganligi, fanga oid kompetensiyalar qisqartirilib, davlat ta'lim standartida o'quvchi faoliyati natijalariga qo'yiladigan talablar ishlab chiqildi. Talablar spiralsimonlikka yo'naltirildi. Xalqaro baholash va 21-asr ko'nikmalari singdirildi. Bitiruvchilarga qo'yiladigan talablar ishlab chiqildi va amaldagi davlat ta'lim standartiga faqat darajalar berilganligi bois ular asosida qayta ko'rib chiqildi. Shuningdek, jismoniy tarbiya fanining malaka talablarini ishlab chiqish jarayonida har bir sinflar uchun va bitiruvchilarga ishlab chiqilgan malaka talablar quyidagi kompetensiyalar asosida belgilab berildi. Birinchi kompetensiyamiz estetik madaniyat va ijodkorlik kompetensiyasi. Ikkinchi kompetensiyamiz o'z-o'zini rivojlantirish va asrash kompetensiyasi. Uchinchi kompetensiya esa amaliy faoliyatni rivojlantirish kompetensiyasi.
bitiruvchiga qo'yiladigan talablar mazkur yuqorida aytib o'tilgan kompetensiyalar asosida to'liq yoritib berildi. Jismoniy tarbiyani o'qitishni amaliy jihatdan fanlar bilan integratsiyalashishi yo'lga qo'yildi. Bunda amaliy fanlar orqali integratsiya qilinganda chizmachilik, texnologiya, musiqa madaniyati, tasviriy san'at va chaqiruvga qadar boshlang'ich tayyorgarlik fanlari bilan o'zaro integratsiyasi ta'minlandi. Bundan tashqari, fanlar aro integratsiyada ona tili, adabiyot, tarix, informatika, biologiya, geografiya, fizika, kimyo va boshqa fanlar bilan o'zaro aloqasi ta'minlandi. Shuningdek, jismoniy tarbiya fani salomatlik bilan bog'liq bo'lganligi bois salomatlik kurslari ham integratsiya qilindi. Hayot xavfsizligi asoslari kurslari orqali esa ularning xavfsiz ta'minlanishi, biron bir buyumdan foydalanish jarayonida xavfsizlikka rioya qilishlari uchun bu kurs orqali ham integratsiyasi ta'minlandi. Birinchi sinf o'quvchilarining o'quv faoliyati natijalariga qo'yilgan talablar 3 ta kompetensiya asosida ishlab chiqilgan bo'lib, bular estetik madaniyat va ijodkorlik kompetensiyasi, ya'ni bunda o'quvchilar musobaqalarda o'zining chiroyli va harakatli ishtirokini ta'minlash mumkinligi ko'rsatib o'tilgan. O'z-o'zini rivojlantirish va asrash kompetensiyasida o'quvchilarning o'zaro kun tartibiga rioya qilishi belgilab o'tilgan. Uchinchisida amaliy faoliyati rivojlantirish kompetensiyasi saf mashqlari, saflanish va buyruqlarni bajara olish kabi kompetensiyalar belgilangan. Birinchi sinf o'quvchilarining o'quv faoliyati natijasiga qo'yiladigan talablar ishlab chiqilgan bo'lib, bunda estetik madaniyat va ijodkorlik kompetensiyasi, o'z-o'zini rivojlantirish va asrash kompetensiyasi, amaliy faoliyatini rivojlantirish kompetensiyalari asosida malaka talablari ishlab chiqilgan. Bu malaka talablar orqali o'qituvchi o'quvchilarni o'quv faoliyati natijasida erisha oladigan yutuqlarni, erisha oladigan bilim va ko'nikmalarni belgilab beradi. Ikkinchi sinf o'quvchilarining o'quv faoliyati natijalariga ham xuddi shunday kompetensiyalar belgilangan bo'lib, bunda ham o'quvchilarning yosh xususiyatidan kelib chiqqan holda malaka talablar belgilab berilgan. E'tiboringiz uchun rahmat. Kelgusi mashg'ulotlarda ko'rishguncha, xayr.